Navbatchilik qismi orqali Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlariga yana bir chaqiruv kelib tushdi. Bu safargi holat kelib chiqishi noma'lum bo'lgan go'sht mahsulotlari sanitariya gigiyena talablariga rioya etilmay, qolaversa noqonuniy ravishda qushxonada saqlanayotgani aniqlandi. Vaziyatni o'rganish maqsadida Toshkent viloyatiga boshqarma xodimlari, shuningdek mahalliy kengash deputatlari ham yetib kelishdi. Borib ko'rilganda haqiqatan muzlatkichdagi bu mahsulotlar tegishli talablarga muvofiq saqlanmayotgani aniqlandi. Buni tasvirlardan ham bilish mumkin. Mutasaddilarning aytishiga qaraganda bu go'sht mahsulotlarining qayerdan kelayotgani qisman ma'lum. Transvostlarni ko'rmoqdamizki, davlat raqami orqali bizda go'sht bilishimiz mumkin qayerdan kelganligini, to'g'rimi? Fikringiz qanaqa? Demek aniq manziliga taxminan bizda hozirgi versiya bor. Shu joy orqali besa kirgan bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Mumkin. Qashqadaryo. Chunki yukxonasiga joylab olib kelingan mana. Mana orqasidan ko'rishingiz mumkin. Shunaqa joy bormi? Tozalangani? Qon bo'yoqdi-chi? Temirli qon. Ichkasini ham aniqsa men bilaman. Endi shunaqa jarayonni kuchaytirish kerak ekan, Otabek aka. Tushunmayman, Qahramon. Qashqadaryodan shu go'sht ishi Toshkentga olib kelib o'tqizisharkan-da. Qanaqa bu ishlaganimiz? Hozir agar o'zimiz ko'rmagan ishonmasingmi? Yo'q, shu hech kim ishonmas. Hech kim ishonmas. Mana boshini o'ylab ko'rdim. Qanaqa bular bilgan ekan bu go'sht ishi sasig'ini hillab ko'rishdi. Hozir ko'rib turibman, endi bu go'sht emas deb to'g'ri qildim. Bu zaparka ham undan qara, go'sht o'tqizib bo'lmaydi. Odam yo'q tursa. Hozirda qonunbuzarlar ushlangan. Ularga nisbatan tegishli tartibda choralar ko'riladi. Holat bo'yicha esa ekspertiza va tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda.